Yigitlar uchun qizlardagi mana shu harakatlar juda muhim va aqlli qizlar mana shu 3 ta fishkadan foydalanishadi. Bunday qizlarni partnyorlari hurmat qiladi, eshitadi, qadrlaydi. Birinchisi, ular partnyorini hech qachon boshqalar oldida kamsitmaydi, yerga urmaydi, talashmaydi. Hatto u nohaq bo'lsa ham. Chunki aqlli qiz tushunadi. Boshqalar oldida aytilgan gap hurmatni sindiradi. Lekin bu jim qoladi degani emas. Ular keyinroq o'zlari qolishganda gaplashib, kelishib, hammasini joy-joyiga qo'yib olishadi. Ikkinchisi, bunisi juda muhim. Har doim qulay bo'lgan qizlar afsuski har doim ham qadrlanmaydi. Ular hammasiga rozi bo'ladi, yo'q deyishdan qo'rqadi, o'zini orqaga suradi va ulardan foydalanishadi. Aqlli qiz esa o'z chegaralarini biladi, hamma narsaga ham ha demaydi va o'z qadrini tushiradigan joyda to'xtaydi. Uchinchisi, aqlli qiz sovg'ani ham boshqacha qabul qiladi. Kichik narsani ham qadrlaydi. Qadrlangan odam esa yana ham ko'proq sizni xursand qilishni xohlaydi. Umuman olganda bu sal kattaroq mavzu. Shuning uchun bunga alohida yana bitta video chiqarsam kerak. Ayol erkakni qadrlasa, u o'sadi. Lekin ayol o'zini qadrlamasa, uni hech kim qadrlamaydi. Shuning uchun aqlli qizlar ham boshqalarni, ham o'zini hurmat qiladi.